Assalomu alaykum aziz tinglovchi. Sizlarga yana bir real hayotdan olingan otam haqida bir hikoyani so'zlab bermoqchiman. Otam qor ostida muzlab yotibdi. Dam olish kunim. Jonimning huzurida issiq ko'rpaga o'ranib yotsam, beixtiyor shundoq derazam qarshisidan ko'rinib turgan qiya tepalikda joylashgan ulkan Said ota qabristoniga nigohim tushdi. Umr bo'yi xalq chorvasini boqqan chorvador otam. Tirikligida men o'lsam falon joyga qo'yinglar. Toki sizlardan yurt roziligini qilayotgan ezgu amallaringizni ko'rib turay deb vasiyat etgan edi. Vah, g'ofil o'g'la. Doim qadami arimaydigan mehmonlarim, suyukli bolalarim, sirpanib yiqilmasin deb mehmonxonam va oshxonam yo'laklarini 2 kun davomida tinmay yoqqan oppoq qorni erinmay kurab chiqibman u. Bir umr bolalarim odam bo'lsin deb halol mehnatida bizni boqqan padarim shu paytda tizza baravar qor ostida yotgani hayolimga kechroq kelibdi. Joynamozga tiz cho'kkan holatda uzoq otamning haqlariga duo etdim. Ich-ichimdan chiqayotgan har bir tilaklarim esa dilimdan otilib, tilimda she'r bo'lib qog'ozga to'kildi. Savoblarim kutib buzlab yotibdi. Balki ziyoratim ko'zlab yotibdi. Qabriga rahmating yubor Allohim. Otam qor ostida muzlab yotibdi. Umri bo'yi shu keng olam deb o'tgan. Menga aziz qiru dalam deb o'tgan. Chorvador cho'ponim, bolam deb o'tgan. Otam qor ostida muzlab yotibdi. Ming bir mashaqqatda o'lmagan jonim, armonim rohatda kulmagan jonim. Ah, mening iymonim, toza vijdonim. Otam qor ostida muzlab yotibdi. Hayoti bo'lakday shaffof zilolim, kaftlari qavariq mu'min halolim. Ko'ksimni tilkalar keskin savolim. Otam yer ostida muzlab yotibdi. Qoq kunda qorayib sabrim chaynagan. Tashna jig'ildoni kuyib qaynagan. Hadsiz davonlarda qo'ylar haydagan. Otam qor ostida muzlab yotibdi. Asli qalb seniki eng buyuk navo. Muroding bir bandang qilarman duo. Oqargan tik qizil tog'laring aro. Otam qor ostida muzlab yotibdi. Otam yer ostida muzlab yotibdi. Qiziltog' shoiri Murodjon Jo'rayev.